رحمان رحیم، السلام علیکم. بگم آش تهرلان من او چاده چون اسلام نم بولش مخی من ها من منو کروتین من گا کنالم گا آبونه بگم لگه سلام. بسم الله الرحمن الرحیم. از لرم بگم آش تهرلان مخی من آش مسلق لرم 250 gramdan oshiroq yog', tuz, zira, mana zarchiva, go'sht, ozgina dumba yog'i, piyoz, sabzi, 1 kilo guruch. Bismillahirrohmanirrohim. Baniyat shifo. 350 gram yog' qo'yaman. Qozon yuvilgan, tozalangan. Bismillahirrohmanirrohim. To'rt bosh piyoz mana. Yog'imiz qizidi. Piyozimiz o'ldi, mana qizaryapti. Endi go'sht solamiz, yarim kilo go'sht. Go'sht dumbani soldim. Endi mana piyozlar qip-qizil bo'lguncha qovuramiz. Shunda go'sht ham qizarib chiroyli bo'ladi. Ozgina menga hozir qovurilayotganga bitta kichkina qoshiqda tuz, yarim kichkina qoshiq zira solamiz. Mazasi yaxshilab aralashtirib qo'yamiz. Tuzlari go'shtga tuzlab o'tib, ziralarni mazasi o'tib turadi. Chetlari kuymasligi uchun chetlarni to'g'rilab qo'yamiz. Qop-qora bo'lmasligi uchun mana shu turishi bo'ladi. Dumbalarimiz ham erib ketmasligi kerak. Hozir yana yaxshi aralashtirib yuboraman. Ozgina 2-3 dona qizil sabzi sovardim. 1 kilo guruchga 1 kilo sabzi, lekin 1 kilo emas, 1 kilo 200 asosiylik. Osinglar shu 1 kiloga aylanadi po'choqlar archilgani. Shunda chiroyli sabzilar ko'rinib turadi. Yaxshilab qovuramiz. 2-3 marta. Bo'ldi, ko'p qovurmaymiz sabzini. Sabzini ko'p qovurmaymiz, 1-2 marta aylantiramiz. Sabzi o'lib ketmasligi kerak. Suv quyamiz. Bismillah rahmon rahim. Sabzini qo'ymaydigan solamiz suvi. Nega deganda guruchni o'tib qo'yganman suvga. Yarim soat bo'ldi o'tganimga, 40 minut, 45 minut o'tib qo'yamiz. Guruch alanga, guruchim suv ko'taradigan. Shunda oshimiz tez tayyor bo'ladi mana. Hozir 10 minut, 15 minutda guruch solaman. Azlarim. Qaranglar mana sabzim. Suv o'tdi. Buni ko'p suvda ushlab tursanglar bo'kib qoladi. Shuning uchun mana suvini qarayman. Mana shu suv yetadi, buda hattoki ko'proq ham, chunki men guruchni o'tib qo'yganman. Bo'ldi, guruchni sovuramiz. Go'shtlarimiz qovurildi yaxshi. Bismillahir rahmonir rahim. Chiroyli qilib guruchni solamiz. Bir kilo guruch. Sotilgan 350 gram moy, 1 kilo sabzi, 300 gram piyoz, 2-3 keyin olovni mana bunaqa baland qilamiz. Olov baland bo'lishi kerak. Guruch suvi shim valadi shunda. Agar olov past bo'lsa guruch bo'kib qoladi.
من خانه کبوت گروچ بالان جای لرده کردیم سو آوات توزی که تیگی دان تو آوات اورت دستم کاریم کنم از اورت دستیم شو زرچه و بلن زرانه ارلشتر وارم سیب کنده شونده چرا علی بود شده بردیک اورت دستی دی گروچ سر کن کرم از من سو مش سو شن و مزه وقتمه بوک خالده اونو بلن کلو اینده سوارم زرامون هم زرچی بر یخش در سال کلو لشتر وارم گروچ نه این کاره من گروش لاری یه تلف پیام یا باز بسم الله الرحمن الرحیم این دملی مزاش اوتی یه غم از چهالی قلب شش مستن الو یختیات بول اسلجه گروچ سوون تارت بگنید که الو پس هیت برم از توزو یخشه توزو نکردم تو سامی من باشقه چونکه گروچه توز بلن اوت کم من از گینه تو سال اوت اودم میارده بوب دوزه بسم الله الرحمن ایتیت تیشی قلم شده دوده دیشته آتیده یتیده از دور کلده یعنیم پیاله سو قویمز شو تیشی لرده از یکیم تیگه آمستی گوچون آره دیگه گروچ لرگه نم یعنیم بخ چکشو چون تاقاره دون گرمز یگرمه مینوت ده انشاءالله تیار 15 یگرمه اوندن کپمز من مش آلو بلن تیار بولد من باش آلو گیریم از پورل پایم از ارتگه سرب گزده هم این پس اگه قلب دمله پایه سلا گزده بشرد یم بزیل بسم الله الرحمن الرحیم او جمعه است دیگر من امین تا جوانم انا کوری لکنه بچه بغیر گروه چلان کریم من سا چلشن کریم من بسم الله الرحمن الرحیم ارلشترم از من سبز لنکو رو اصلم بوشن دورم اقلدم چونکه اویم دو ساله بار دورم از لنکو بود سر سویم توپ را بود لیکن خیده جدیم بخشه بسم الله الرحمن الرحیم یخش لب ارلشتن سبز لر یخش ارلشتن گوش لر ارلشتن زره لر یه سرغم با کت نگم کردیلم زرد شورنه کوب سامدم پیازی هم کوب کوی برمدم شون چون جه قزرب کت مدم آده اوزم از اوی پلا یندی سوزم از چرایلی قلب بسم الله الرحمن الرحیم اللهم از اینگه هم دو سناله بسو بسم الله الرحمن الرحیم بنیت شفا بولنرم گه شسته لگه همه گه یخشلی بلن شفا بسن مزمز لگه مزمز بسم الله الرحمن الرحیم من از لرم کت کاسه ده تورت کاسه ممنه خدا خالصه خود جینم گفت قویده ممنه خود اوزونست
Qizim nevaramni tamaddi qilamiz. Kelinglar sizlar ham. Azizlarim, oshim tayyor bo'ldi mana. O'zim bilganimcha o'rgatdim sizlarga, yoqadigan umiddaman. Ustalarimga berdim, hozir so'raymiz qanaqa chiqibdi deb. Kelinglar hammanglar xush kelibsizlar. Allohim hammamizni hidoyat yo'liga boshlasin. Koronavirus balosidan asrasin, hammanglar uylaringlar tinch bo'lsin. Bolalaringizga hammanglar o'zingizlar bosh bo'linglar. Hammanglarga sog'lik salomatlik tilayman. Yoqqan bo'lsa like bosinglar, kolokolchikka tegib qo'yinglar. Podpisatsiya qilinglar, obuna bo'linglar kanalimga. Rahmat hammanglarga meni qo'llab-quvvatlaganinglar uchun. Inshaalloh hammanglarni yana yangi roliklarda ko'rishamiz degan umiddaman. Xayr.